Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlarim. Men Farg'ona viloyati Dang'ara tumanida yashovchi fuqaro Usmonov Muzaffar Mahmudovичman. Hurmatli yurtdoshlarim, meni yaqinda bu maktabgacha ta'lim Dang'ara tuman bo'lim boshlig'i Almardon Sadiqov bizi shaxsiyatimga tegdi, menga tuhmatlar qildi deb, mana shu bizni Dang'ara tuman sudi binosiga olib kelib, menga nisbatan 3.400.000 so'm jarima jazosi bilan meni bo'ynimga yuklagandi. Men bu holatga e'tiroz, norozi bo'lib, Farg'ona viloyat sudiga kassatsiya tartibida shikoyat qilib, bu ishimni boshqatdan ko'rib, yakuniy adolatli qaror chiqarasiz degan umidda Farg'ona viloyat sudiga men kassatsiya tartibida shikoyat bergan edim, lekin mana bu meni bo'ynimga qanday narsalarni qo'ydi bilmayman bular. Lekin men yurtboshimiz Shavkat Miromonovichning olib borayotgan siyosatiga to'la to'kis suyangan holatda bu Shavkat Miromonovich o'z so'zlarida ta'kidlab o'tgan, yuzini ko'rsat, qilgan kamchiligini ko'rsat deb mana hozir O'zbekistonimizda so'z erkinligi berishgan bir paytda bular menga nisbatan tuhmat qildi deb menga qancha boshimga qora kunlarni soldi. Lekin bu Almardon, mana bu Almardonni qilgan ishlari mana Farg'ona viloyat sudi tomonidan bugungi 2024-yilning 20-may kuni Dang'ara tuman sudi tomonidan chiqarilgan 3.400.000 so'm puli bekor qilinib, Almardonni mana bu Dang'ara tuman maktabchi ta'lim boshlig'ini qilgan kamchiliklarini ko'rsatganimni e'tiborga olib, Farg'ona viloyat sudining sudyasi Almardonni ishini qayta tekshiruv uchun, hujjatlarni o'zlashtirganini tekshirish uchun Dang'ara tuman ichki ishlar bo'limiga qaytarib yana surishtiruvga yuborildi. Lekin bular, hurmatli yurtdoshlarim, mana shu Dang'ara tumanidagi kamchiliklarni yoritganim uchun bular menga tuhmat qildi deb gapirgan edi. Mana lekin bu Almardonni gapirgan so'zlari hammasi puchga chiqdi. Men Almardonni obro'sini tushirgan ekanman. Nima men obro'yini tushirganman degandim men. Lekin bu Almardon mana endi nimalarni bu vaj qiladi bilmayman. Hujjatlarni o'zlashtirganini, Turdimatov Maribjon davrida qilingan bu sobiq Turdimatov Maribjon aka edi bu mana shu chiqargan bu qarorlarni degan, lekin u paytida bu Ma'ruf Turdimatov ishlamagan bo'lgan, uning o'rnida Feruza Sohibova bo'lgan. Mana boz malakalar boshqarmasi Farg'ona viloyat boshlig'iniki. O'zi asli bu Feruza Sohibova ham bu malaka oshirishni rahbarlagan noloyiq ayol bu o'zi. Hali men bu ko'p narsalarni bu Dang'ara tumanidagi holatlarni yoritaman. Lekin eng menga qiziqarli holat, mana haqiqat bor ekan, bu Dang'ara tumanidan chiqarilgan qarorlar, menga nisbatan chiqarilgan jarimalar bekor bo'ldi. Lekin qani Almardonga nisbatan to'plangan hujjatlar mana endi surishtiruvga ichki ishlar bo'limiga chiqarilar ekan, nazorat qilish prokuratura zimmasiga yuklatildi. Hurmatli yurtdoshlarim, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Mana maktabgacha ta'lim boshlig'i Dang'ara tumanida Almardonni bu maktabgacha ta'lim vazirligi Hilola Umarova, buni siz e'tiborga oling, nazoratga oling. Himoya qiling, xodimingizni himoya qiling. Bu ballarni, o'spirinlarni ertadan keyingi o'stiradigan insonni mana kamchiligi ayon bo'lyapti. Lekin mana maktabgacha ta'lim vazirligida ishlaydigan Gulchehra Rahmonova Nazirovnaga hamda 53-sonli bog'cha mudirasi oshpaziga hamda 58-sonli bog'cha mudirasi Iltimos Abdurahmonovaga nisbatan chiqarilgan Qo'qon shahar tumanlararo fuqarolik sudi tomonidan chiqarilgan xususiy ajrim haligacha 2022-yilda ko'rilgan ish hali ham yakuniga yetgan yo'q. Lekin Hilola Umarova, sizga Qo'qon shahar fuqarolik sudi tomonidan Jamshid Otaboyev tomonidan eslatma qilib shu xususiy ajrimni
savoliga javob berishingizni bular talab qilib sizga pochta orqali sizga xabarnoma yuborgan. Lekin hurmatli yurtdoshlarim, mana endi Alimardon sen endi javob ber ichki ishlar oldida, menga emas. Eskilarning gapi bor bilsang. Qonun ustuvor, jazo muqarrar degan narsa bu shaxsan Alimardon maktabgacha ta'lim sohasi sanga biriktirilib, sanga aytgan bu gaplarni.